assalomu alaykum aziz obunachilar va kanalimizni birinchi mart ko'rayotgan aziz yurtdoshlar agar kanalimizda birinchi bo'lsangiz kanalimizga ulanish va qo'ng'iroqchani bosish esingizdan chiqmasin bugun gaplashib o'tadigan mavzuimiz qiziq mavzulardan bo'lib bu to'y kechasi odob axloq qoidalari bo'ladi har bir erkak va ayolning hayotida yuz beradigan birinchi jinsiy aloqa aynan chimilliqda bo'lishini madaniyatimiz urf odatimiz taqozo etadi umuman olganda chimilliqqa kirish baxtiga musharraf bo'lganlar bor bo'lmaganlar ham bor har qanday holatda ham ilk jinsiy aloqa vaqtida barcha juftlarda tabiiy işte, ravishda o'ziga xos hayajonlanish holati kuzatiladi shuni aytish kerakki nikoh ota onalarning roziligi bilan amalga oshirilishi mumkin ya'ni yigit va qiz ba'zan hatto bir birlarini bilishmaydi shuning uchun birinchi navbatda ular bir birlarini yaxshiroq bilib olishlari kerak va shundan keyingina munosabatlarning jismoniy darajasiga o'tishlari kerak nikoh kechasi o'tkazilishi aniq bo'lgach stressni yengillashtirishga yordam beradigan narsalar haqida o'ylash kerak masalan xushbo'y shamlar sharchalar va shunga o'xshash narsalar shuni esda tutish kerakki birinchi nikoh kechasi bu kishi hayotidagi ki yagona va takrorlanmaydigan vaqt bunda tongda juftlar birinchi marta shunchaki emas balki bir umrlik turmush o'rtog'i yonida uyg'onishadi oilaviy hayotning taqdiri ko'pincha birinchi kechada hal bo'ladi erkaklar birinchi nikoh kechasini qo'pollik bilan boshlamasliklari darkor aks holda rafiqasida eriga nisbatan nafrat uyg'onadi agar erkak rafiqasi bilan ehtiyotkorlik bo'lishga harakat qilsa bu ayolni yengil tortishga ma'lum bir yopiqlikni bartaraf etishga yordam beradi psixologik jihatdan sog'lom odamlarda uyatchanlik yoki iymanish tez o'tib ketadi ko'pchilik yosh qizlar hech qachon jinsiy tajribaga ega bo'lmagan bo'ladi va qonuniy nikohga kirgunga qadar birinchi nikoh kechasi haqida o'z dugonalari yangalari orqali birinchi nigoh kechasining ba'zi bir tafsilotlaridan xabardor bo'ladi lekin shuni unutmaslik kerakki birinchi jinsiy aloqa bu har bir juftlikka o'ziga xos o'tadigan hodisadir boshqalarda yomon o'tgan bo'lsa bu sizga ham tegishli degani emas to'ydan oldin ayollarning qo'rquv va hayajonlarni odatiy hisoblanadi chunki ular sodir bo'lgan barcha narsalar umr bo'yi xotirada qolishiga ishonishadi har ikki tomon uchun tozalik eng muhim jihatlardan biridir xushbo'y atirlar sepishda ham me'yorni unutmaslik kerak birinchi turmush kechasida ayolning his tuyg'ulari tug'iladi agar jinsiy aloqada erkak ayolga nisbatan tushunishni muloyimlikni namoyon qilmasa unda ayol jinsiy aloqadan butunlay nafratlanishi va unda jinsiy sovuqlik shakllanishiga olib kelishi mumkin shundan so'ng ayol boshqa kim bilan uchrashmasin buni deyarli tuzatib bo'lmaydi agar to'ydan keyingi birinchi kechada tomonlarning birida jinsiy aloqaga istak bo'lmasa buning hech qanday ajablanarli tomoni yo'q so'rovnomalar natijalariga ko'ra an'anaviy to'ylarning har to'rtdan birigina yosh juftlarning o'zaro yaqinligi bilan tugar ekan buning sababi yoshlarning to'y tashvishlari va kun davomida uzoq yurishlari tufayli charchaganligi bo'lishi mumkin shu sababli birinchi kechada ko'pchilik shunchaki to'y taassurotlari bilan bo'lishib uyquga ketadi yoki to'ydan tushgan sovg'alarni ko'zdan kechiradi ba'zi yoshlar birinchi kechada o'zlarining erkaliklarini ko'rsatishlari qo'pol va xushmuomillik qilishlari kerak deb o'ylashadi to'y oqshomi noziklikni talab qiladi va erkak olishdan ko'ra ko'proq narsani berishi kerak har bir erkak birinchi kecha oilaning kelajak hayotiga katta ta'sir ko'rsatishi mumkinligini bilishi kerak zudlik bilan yechinishni için boshlamang bunday holda hech qanday holatda darhol kelinning tanasini ochko'zlik bilan tekshirish kerak emas ko'pgina hollarda qiz o'z hayotida birinchi marta erkakning oldida yechinib misli ko'rilmagan sharmandalikni boshdan kechiradi erkakning tanasi uni qo'rquvga soladi ularga to'y kechasida sevgi o'yinlari va mehr muhabbat juda muhimdir qiz qanchalik uyatchan bo'lmasin qanchalik xijolat qilmasin lekin asta sekin u tinchlana boshlaydi agar erkak yumshoq va kutilganidek o'zini tutsa kelinda asta sekin istak uyg'onishni boshlaydi ba'zan birinchi nikoh kechasida qovusha olmaslik holati uchrab turadi buning sabablari turlicha bo'lishi mumkin hozir shu sabablarni ko'rib chiqamiz yigitlardagi sabablar ayol psixologiyasini tushunmaslik uning ko'nglini olish usullaridan mutlaqo bexabarlik jinsiy muloqotni o'ta murakkab va mushkul ish deb bilish ruhiy tayyor emaslik o'zbekona to'y tashishlaridan charchagach birinchi kechadagi vaqtincha noqodorlikni olat sustligiga yo'yish ayol jinsiy a'zolarining tuzilishi va o'ziga xos xususiyatlaridan bexabarlik har xil patologiyalar natijasida holatning zaiflashuvi endi esa qizlardagi sabablarni ko'rib chiqamiz bular jinsiy qovushishga ruhan tayyor emaslik qo'shilishni faqat kuyovga bog'liq jarayon deb o'ylab o'z vazifasini anglamaslik chimildiqda kuyovga me'yordan ortiq qarshilik ko'rsatish yigitni itarib yuborish qo'pol hazillar qilish erkak jinsiy maylini keskin so'ndiruvchi omillardan ekanligini anglamaslik jinsiy munosabat kelajakda er xotin o'rtasidagi asosiy bog'lovchi omil ekanini tushunmay noto'g'ri tarbiya tufayli bu holatni ya'ni qo'shilishni jirkanch deya o'ylash keyingisi bu vaginizm agar misol kechasi kelinda hayz kunlari to'g'ri kelib qolsa u buni turmush o'rtog'iga yotog'i bilan tushuntirib yaqinlikni boshqa kunga qoldirishi kerak albatta yangalarni ham unutmaslik kerak yangalar bu jarayonda katta rol o'ynaydi yangalarga aytadigan maslahatlarimiz o'z zimmangizga yuklatilgan vazifaga yengil qaramang imkonni topib to'ydan bir necha hafta oldin kelinchak bilan bafirji suhbatlashing birinchi nikoh kechasini qanday tasavvur qiladi bu haqida nimalarni biladiyu nimalarni bilmaydi albatta so'rab oling qovushish oldidan tahorat olish undan keyin yuvinish qoidalarigacha erinmay o'rgating bu keyingi hayot uchun ham asqotadi er xotin o'rtasidagi nozik munosabatlarning ahamiyati aslida ular qanday bo'lishi kerakligini tushuntiring iloji boricha soddaroq tilda gapirganingiz ma'qul shu ish bo'lmasa boshimiz g'am bo'ladi ya kabi povshalarni esa bas qiling qizgina shundoq ham turli o'ylar bilan band kamiga siz ham uni tashvishga qo'ymang yaxshisi qovushish vaqti nimalarga amal qilishi o'zini qanday tutishi singari holatlarni o'rgating ha aytgancha eshik ortida poylokchilik qilishingizni takrorlayverib yoshlarning ko'ngliga g'ulg'ular solmang bu ham qovushish paytida xavotirni paydo qilib eshitib qolsachi degan xayolga chorlayveradi azizlar bugungi ma'lumotlarimiz ozgina bo'lsa ham sizga foydasi tegadi degan umiddamiz bizni kanalga ulanish esingizdan chiqmasin o'z fikringizni komentariyada yozib qoldirishingiz mumkin xayr salomat bo'ling